Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ativan Uz. Bugun biz sizlar bilan informatika 7-sinf darslari to'plamidagi 7-dars bilan darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzu brauzerlar, qidiruv tizimlari va elektron pochtalar bo'ladi. Demak, do'stlar, birinchi bo'lib kelaylar, brauzerlardan ko'ramiz. Brauzerlar o'zi nima? Brauzerlar qanday ishlaydi? Brauzerlar bu kompyuterda bizga saytlarni ochib beruvchi dasturlar hisoblanadi. Ularning turlari juda ham ko'p. Hozirgi paytda eng mashhurlari Google Chrome yoki Google brauzeri yoki bo'lmasam Firefox, misol uchun men bu yerda ochib qo'yganman. Mozilla Firefoxlar bor, mana misol uchun mana CentOS brauzeri bor ekan, Komodo, Chrome brauzeri eng mashhurlaridan, misol uchun Mozilla Firefox bor, MXlar bor. Ikki xil versiyadagi bitta brauzer, bunchalik ko'rmaganman. Opera bor. Keyin UC brauzer bor, telefonlardan ishlaydigan. Vivaldi bor ekan va Yandex brauzerlar. Men ishlatib ko'rganlarim Yandex, Tor brauzer, Opera brauzer, Firefox va Google brauzerlar bor. Tor brauzer haqida gapiradigan bo'lsam, Tor brauzer bu через VPN yoki bo'lmasam через VPN orqali ishlaydigan xavfsiz brauzerlardan turkumiga kiradi. Ya'ni Tor brauzer orqali siz darknetga ham kirishingiz mumkin. Endi Tor brauzerni ishlash prinsipi qanaqa? Tor brauzerda xuddi siz misol uchun VPNdan foydalanib ishlagandek siz brauzerdan foydalanasiz. Siz kimligingiz, qayerdan kirayotganligingiz maxfiy tutiladi. Ya'ni VPNlar dinamik ravishda o'zgarib boradi. Misol uchun bitta odam ishlashni prinsipini tushuntiradigan bo'lsam, bitta odam misol uchun Amerikadan Tor brauzerdan foydalanyapti, bitta odam O'zbekiston, bitta odam Rossiyadan foydalanyapti. Endi O'zbekistondan kirayotgan odam uchun bir marta qanaqadir tizimga ulanganda unga proxy VPN Rossiyadagi odam bo'lishi mumkin. Yana bir marta ulanganda Amerikadagi odam bo'lishi mumkin. Yana bir marta ulanganda yoki Hindistondagi odam bo'lishi mumkin. Через Hindiston orqali u ma'lumotni oladi. Xuddi shunaqa boshqalarda ham xuddi misol uchun Amerikadan kirayotgan odamda bir marta Hindiston, O'zbekiston yoki bo'lmasam Rossiya VPN bo'lishi mumkin. VPN server bo'lishi mumkin, ya'ni bu yerda Tor brauzerdan ulanayotgan har bitta foydalanuvchi ham klient ham server hisobida ishlashi mumkin. Bu Tor brauzerning ishlash prinsipi bo'ladi. Darknet haqida gapiradigan bo'lsam, bu darknet haqida albatta keyin darslar to'plamida bitta chiroyli dars qilamiz, xudo xolasa. Darknet bu tarmoqning orqa qismi deb aytilyapti. Ya'ni oddiy kompyuterli oddiy brauzer orqali biz bu saytlarga kira olmaymiz, ya'ni tarmoq, u ham bitta tarmoq hisoblanadi. Unda oddiy brauzerlar orqali kirish mumkin. U yerda noqonuniy ishlar bo'ladigan saytlar joylashgan bo'ladi. Demak, brauzerning turlari shular. Brauzer tushunadigan tillar asosan HTML, CSS, JavaScript bo'ladi. Ya'ni HTML yoki CSS, JavaScriptdagi kodlarni bizga chiroyli ko'rinishga keltirib beruvchi dastur hisoblanadi. Misol uchun mana bu yerda kunuzni ochadigan bo'lsam, kunuzni ochadigan bo'lsam, kunuzdagi ma'lumot, men kunuz degan so'rov yubordim, u menga ma'lumotni qaytaryapti. Qaytgan ma'lumotni brauzer bizga mana bunaqa ko'rinishda ochib beradi. Aslida esa bizga ma'lumot control uni bosib ko'rishimiz mumkin. Mana bunaqa ko'rinishda keladi. Mana ma'lumotlar mana bunaqa ko'rinishda keladi. Brauzer bo'lsa bizga ma'lumot mana ma'lumotlarni mana bunaqa bizga chiroyli, tushunarli ko'rinishga olib keltirib beradi. Vazifasi, asosiy vazifasi shulardan iborat. Endi qidiruv tizimlariga keladigan bo'lsak, hozirgi paytda eng mashhur qidiruv tizimlari Chrome, Google.com qidiruv tizimi yoki bo'lmasam Yandex.ru yoki boshqa qidiruv tizimlari bor, mana bu yerda keltirib o'tganman. Mana bu google.com Google kompaniyasining qidiruv tizimi ham ishlatadi menimcha. Mana bu bo'lsa yahoo.com Yahoo kompaniyasining qidiruv tizimi. Bu oldingi Google'ni rivojlanishidan oldin Yahoo eng kuchli qidiruv tizimlari ro'yxatida bo'lgan. Hozirgi paytda Google uni o'tib ketdi. Undan keyingi o'rinlarda Yandex Rossiyaga tegishli, Rossiyaga joylashgan menimcha. Yandex'ni qidiruv tizimlari ham bor. Yandex.uz deb yozib qo'yibdi. Yandex.ru
Yandex'ni qidiruv tizimi. Mana bu Bing, Microsoft Bing, Microsoftga tegishli menimcha. Bu ham bitta qidiruv tizimi hisoblanadi. Hamma joyda qidirishingiz mumkin. Mana, okay. Demak, topib beryapti. Men sizlarga google.com saytidan foydalanishlar maslahat beraman. Hammaga menimcha yoqsa kerak shu qidiruv tizimi. Bundan tashqari, mana bu Baidu.com degan qidiruv tizimi ham bor ekan. Menimcha bu Xitoylarga tegishli. Bu ham xuddi shu Xitoyda o'zi ichkarisida ishlaydigan qidiruv tizimi. Misol uchun bu yerda ham qidirib ko'ramiz. Mana. Xitoyda o'zini ichki qidiruv tizimini menimcha mana bu yaxshigina o'zlari uchun yaxshi qidiruv tizimi deb o'ylayman men ham. Hammasi yaxshi o'ziga yarasha. Agar foydalanmoqchi bo'lsangizlar google.com qidiruv tizimidan foydalanishlar yetarli. Bugungi mavzuimiz unchalik qiyin mavzu emas. Unchalik qiyin mavzu emas. Shuning uchun unchalik ko'p vaqt ketmaydi. Kichkinagina bir darscha bo'ladi deb o'ylayman. Brauzerlar haqida hammaga tushuncha bor, qidiruv tizimlari haqida hammaga tushuncha bor, hammada va elektron pochtalar. Elektron pochtalar misol uchun qanaqa? Google'ni gmail.com qidiruv tizimi, gmail.com pochta tizimi bor. Yandex'ni yandex.ru, mail'ni mail.ru, mana bu yerda mailim qani? mail.ru. Mail'ni ham o'zining qidiruv tizimi bor, unchalik yaxshi emas. Mana bu larchalik. Mana bu i mail.ru pochtaviy tarmog'i ham bor. Misol uchun Yahoo'da ham bor, Yandex'da ham bor. Yoki bo'lmasam Microsoft'da ham bor. Microsoft'da ko'proq Outlook ishlatiladi menimcha. Bu ham yaxshi pochta tizimlaridan biri. Pochta tizimini yaratishda menimcha oldingi darslarda ko'rsatib o'tganman, qanaqa yaratiladi, qanaqa ishlatiladi. Agarda qiziqsanglar, yaratishda, undan foydalanishda oldingi darslarimdan topishib, qidirib topib o'rganishlar mumkin. Albatta bu foydali bo'ladi deb o'ylayman. Brauzerlar, qidiruv tizimlari va elektron pochtalar bo'ldi. Bugungi darsimiz dars qisqagina bo'ldi. Keyingi darslarda albatta viruslar va antivirusning darslarini ko'rib chiqamiz. Undan keyin 8-sinf dars to'plamini boshlaymiz, xudo xolasa. Do'stlar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha.